Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar. Va bugun 3-kun Farg'ona katta kanali, Uytarma qishlog'idamiz. Xo'sh, ona bola tushib ketganligi aytilyapti. Bolani qo'rqitmoqchi bo'lib ona kanal bo'yiga olib kelgan. Bola siyqonib ketib kanalga tushgan, so'ngra ona qutqarib olish uchun tushib ketib, ikkalasi ham cho'kib ketganligi aytilyapti. Lekin men bu narsaga juda ajoyib, ichimda g'alati narsalar o'tyaptiki, bu qishloq ahliga, Rishton o'sha cho'kib ketgan qishloqda qishloqdoshlari kelishib bir 15 ta joyda post qilgan. Har bitta joyda to'rtta, beshtadan bola kechasi bilan yani qo'limizdan kelgan sharoitni qilib berdik, yoritgich, poritgich, so'ri, ko'rpa to'shak, choy degandek. Bularga shu yerda semenda almashishib, bir sutkadan turishib, bolalari bir birlariga oqibatini, mehrini, muhabbatini ko'rib va bir ajoyib ta'sirlandim. 3 kun oldin bu qishloqqa janoza bo'lgandi, shunga o'tgandim. U janozada ishtirok etib, janozadagi odamni ko'rib, bu kattaroq odammikan degan xayol o'tdi. Yo'q, bu qishloqni oqibati shu darajada ekan. Havas qildim rishtonliklarga, hurmatim yana ham oshdi. Rishtonda Obid akam, Ahmadjon akam, Zohidjon ukalarim bor edi. Shu bu insonlarda tarbiyaligi qayerdan desam, o'zi muhit tarbiyali ekan. Qoyil, Rishton, ta'zimdaman Rishton xalqiga. Rahmat sizlarga. O'zbekligidan faxrlanishni ko'rsatib qo'yadigan namuna bo'lyapti bular. Qoyil qolmasdan ilojim yo'q.